nimaga bo'lishmoqda? Nimaga bo'lyapsiz? Nimaga do'xtirlar bo'lishmoqda? Ikkita odam tinmay ovqat tashiyapti. Odamlar uyida ham qo'yitib qolgan hozir. Uydan ovqat olib kelyapti, uyda kimdir qizi, bolasi kasal, uyda ovqat pishiryapti, bu yoqqa olib ketyapti. Endi tuzalayotgan joyga yana zarazi bitib qoldi. To'g'ri tushundingizmi? Shuning uchun men hozir ovqatimni menyusini o'zgartirdim. Ertadan rasmini qo'yib, mapga qo'yadi. Suvini qo'yadi, boshqasini qo'yadi. Uydan ovqat olib kelish yo'q. Bu infeksiyonli bolsa. To'g'rimi? Eng tuzalayotganing boshqasiga o'tib ketadi. Kontrolda hosil bo'lmaydimi? Shunga keldim men. Uni ham salla bo'lib beramiz. Tekiz beramiz. Bo'ladi shuqsiz. Hammasini to'g'rilab to'g'ri. Tushundingizmi? Bugun soat 10, yarim soat Давай, давай. Поверь, камера не ломает.